avvalambor assalomu alaykum kanalimiz hurmatli tomoshabinlari sizlar bilan men har doimgidek ozodbek do'stlar sizlarni bu galgi yana bir yangi uy proyektida ko'rib turganimdan b xursandman do'stlar bu uy proyektimizni ham bir obunachimizning talab va istaklariga binoan tayyorladim mana shu uy proyektimizni ko'pchilik ko'rishi uchun layk like tugmasini bosib qo'ying kanalimizdan mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroq qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying shunda mana shunga o'xshash yangi so'nggi uy proyektlaridan birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin mana uyimizni aylana ko'rinishini ko'rib o'tdingiz mana shu ko'rib turganingizdek ikki xo'jalikka mo'ljallangan uy proyektimiz bor mana shu обyемi yetti sotix yerni o'z ichiga olgan bir uchastkamiz uch yarim sotixga mo'ljallangan ikkinchisi esa uch yarim sotix joyiga mo'ljallangan endi mana bu Obunachimizda aytishlariga qaraganda yerlar 20 metrga 35 metrni tashkil qilar ekan ikki tarafda qo'shnilari bor ekan shu shuning uchun narigi tarafdagi uy uchun ham yon bosh tarafdan yo'l qoldirilyapti ana shu yo'limiz 13,5 3,5 metrni tashkil qiladi uyimiz uchun 3,5 metrni 20 metrdan ayirsak 16,5 metr mana shu uyimiz birinchi old tarafdagi ko'cha tarafdagi uyimiz 16,5 metrga o'ttiz besh metr deb aytib o'tdim uzunligini yarimi o'n yetti yarim metrni tashkil qiladi ya'ni o'n olti yarim metrga o'n yetti yarim metrni tashkil qiladigan bir qavatli uy proyektimiz va bu tarafda o'n yetti yarim metrga yigirma metrni tashkil qiladigan yana bir uy proyektimiz joylashilgan buni endi ichki o'lchamlarini sifrlangan holatini ko'rsatib o'taman birinchi bo'lib bu uy proyektimizda betonimizni en o'lchami qirq santimetrga mo'ljallangan mana 16,5 metr bu tarafimizdan yon bosh tarafimizdan 17,5 metr endi oldi ko'cha tarafdagi uyimizni uy, ichki xonalarini aytib o'tsam darvoza ini eni 3,5 metrni tashkil qiladi Darvoza xonamizdan kirib kelganimizda chap tarafda kichik bir mehmonxonamiz joylashtirilgan 5 metrga 3,5 yarim metrlik mehmonxonamiz o'ng tarafda esa 3 metrga 3 metrlik oshxonamiz joylashtirilgan kuhniy xonamiz kuhniy xonamiz orqa tarafida uch metrga to'rt yarim metrni tashkil qiladigan oilaviy o'tiradigan xonamiz xohlasangiz uni ham yana bir mehmonxona sifatida foydalanishingiz mumkin uch metrga to'rt yarim metrlik umumiy oilaviy o'tiradigan xonamiz oldi tarafida uch metrga uch metr sakson santimetrni tashkil qiladigan bolalar xonasi joylashtirilgan uning oldi tarafida esa eeni 3 metr uzunligi bor bo'yicha uzunligi 4 metr 20 santimetr ko'rib turganingizda kattalar yotoqxonasida yuvinish xonasi ham joylashtirilgan yuvinish xonamizgacha bo'lgan uzunlik ikki yarim metrni tashkil qiladi yuvinish xonasi dush xonasi bir metr o'ttiz santimetrga bir metr o'ttiz santimetr kvadrat shaklida bu tarafda mehmonxonamizni oldi tarafida uch yarim metrga to'rt metrni tashkil qiladigan yana bir bolalar xonasi joylashtirilgan va uch yarim metrga to'rt metr to'qson santimetr uzunligi va yana dush xonamizgacha bo'lgan uzunlik uch metr yigirma santimetrni tashkil qiladigan yana bir kattalar yotoqxonasi va bu tarafda ham yuvinish xonasi joylashtirilgan kattalar yotoqxonasini ichki qismiga bir yarim metrga bir metr o'ttiz santimetr va umumiy yuvinish xonasi joylashtirgan banyalarimiz joylashtirilgan yuvinish xonasi bir yarim metrga biru sakson kirish razvolkasi biru o'ttizga bir yarim metr va banyamizni to'rt tarafida hojat xonamiz ham joylashtirilgan bu tarafda esa darvoza xonamizdan o'ng tarafda uch metrga uch metrni tashkil qiladigan tandir o'choq uchun yana bir joyimiz joylashtirilgan mana bu tarafdagi uyimizni ichki o'lchamlarini aytib o'tdim o'n yetti yarim metrga o'n olti yarim metrni tashkil qiladi bu tarafdagisi esa ikkinchi tarafdagi to'rt tarafdagi uyimiz o'n yetti yarim metrga yigirma metrni tashkil qiladi endi buni ham ichki o'lchamlarini aytib o'tsam mana shu uch yarim metrlik yo'lakdan kirib kelganimizda birinchi bo'lib mehmonxonamiz chiqadi eni uch yarim metr uzunligi olti metr to'qson santimetr mana bu bu tarafdagi bilan bir xil chiqishi uchun shunday qilingan olti metr to'qson santimetr mehmonxonamiz to'rt metrga uch yarim metrni tashkil qiladi shuni oldida yon boshida bolalar xonasi joylashtirilgan eni to'rt metr uzunligi beshu o'n yuvinish xonasigacha uch yarim metrni tashkil qiladigan yana bir kattalar yotoqxonasi va buning ham ichki qismida dush xonasi joylashtirilgan biru yigirmaga bir yarim metrni tashkil qiladi agar bularda ham betonimizni o'lchami qirq santimetrga mo'ljallangan xohlasangiz yigirma santimetr qilib g'ishtimizni yarim par qilib terishingiz mumkin uning oldi tarafida bolalar xonasi joylashtirilgan 4 metrga uch metru 20 santimetrni tashkil qiladi uning oldi tarafida ikki metru 40 santimetrni eni ikki metru 40 santimetrni tashkil qiladigan yozgi charpia o'rnatish uchun so'ri o'rnatish uchun joyimiz qoldirilgan ikki metru 40 santimetr va bu tarafda ham yana bir kattalar yotoqxonasi joylashtirilgan uzunligi to'rt metru sakson santimetr eni to'rt metrni tashkil qiladi bir yarim metrga biru yigirmani tashkil qiladigan yana ichki qismida dush xonasi ham joylashtirilgan har bir kattalar yotoqxonasini ichki qismida dush xonasi joylashtirilgan uch metru yigirma santimetrga uch yarim metrni tashkil qiladigan oilaviy o'tiradigan xonamiz ham bor bu yerda va uch metru yigirma santimetrga to'rt metrni tashkil qiladigan kuhniy kuhni xonamiz xohlasangiz kuhniy xonamizni kichikroq qilib uchu yigirmaga uch metr qilib kuhniy xonani oilaviy o'tiradigan xonani kattarttirishingiz mumkin ana shunda agar bu tarafdan 3 metr qilib 4 metr metrdan birini olib bu tarafga qo'shsangiz uch metru 20 santimetrga to'rt yarim metrni tashkil qiladi va 3 metr metru yigirma santimetrga 3 metrni tashkil qiladigan bu tarafda ham tandir o'chog'imiz uchun joyimiz bor va umumiy yuvinish xonamiz banyamiz bir yarim metrga biru yetmish va biru yetmishga biru o'ttizni tashkil qiladigan razvolkamiz va hojatxonamiz ham joylashtirilgan mana tashqi o'lchamlarni ichki o'lchamlarni aytib o'tdim aytib o'tganimdek yetti sotix yer yerga ikkita xo'jalik uchun moslashtirilgan uy proyekti talablarga binoan tayyorlangan uy proekti hozirda ko'plab obunachilarimiz telegram manzilimga o'z loyihalarini tashlab menga murojaat qilishgan men imkon qadar vaqt topib chizmalarini 3D holatda qilib beryapman dan kerak bo'lsa 0 dan chizib beryapman qo'ldan kelguncha imkon qadar vaqt topib o'ylaymanki mana shu uy proyektlarimiz sizlarga manzur kelyapti oldi tarafdagi uy proyektimiz 16,5 olti yarim metrga o'n metrni tashkil qiladi orqa tarafdagisi esa 17,5 yetti yarim metrga yigirma metrni tashkil qiladi mehmonxona tarafimizdan o'zingiz bilib olganingizdek 16,5 metr 7 sotix 3,5 yarim sotix bir o'g'liga 3,5 yarim sotix esa bir o'g'liga ikki xo'jalik uchun mo'ljallangan ixcham uy proyekti o'ylaymanki mana shu uy proyektimiz sizlarga ma'qul tushdi mana shu bilan qisqacha videomiz o'z nihoyasiga yetdi kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling bizni kuzatishda davom eting bizdan uzoqlashmang